Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun Toshkentda China Motors avtosalonidaman. Mikroavtobuslarni yangi partiyasi bor bu yerda, qaranglar. Nalichida Jack M3, Jack M4 hammasidan sizlar uchun nalichida bu. Yangi yildan keyin narxlar oshishi aniq deyilgandi. Rastamoshka o'sha ligotasi olib tashlandi. Hozir shu vaqtda to'liqroq ma'lumot beramiz. Bu yerdagi narxlarni ham tanishtirib o'tamiz. Lekin olib qoladigan joyi hozir Begzod aka bilan to'liqroq ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sog'lar, yaxshimisiz. Aka, bularda nima o'zgarishlar bo'ldi? Mikroavtobuslarda. Jack mikroavtobuslari, biz asosan shu paytgacha Jack mikroavtobuslarni sotib kelganmiz. Ko'pchilik bilsa kerak. Biz oldingi videolarda ham ko'p aytganmiz, yangilik qilib chiqarganmiz. Jack mikroavtobuslarni, umumiy mikroavtobus minivanlarni ligotasi yopilmoqda. Ulgurib qoling, shoshilinglar. Bu mikroavtobuslar narxi oshib ketadi deb aytganmiz. Mana shu paytlar ham yetib keldi. Endi bizga ham bu yaxshi yangilik emas, yomon yangilik, chunki xalqimiz uchun ham narxlar sal ochgani biz uchun yaxshi emas. Xo'p, bu mashinalarning narxi hozirgi kunda mana shu tayyor holatdagisi bular oxirgi partiya hisoblanadi. Oxirgi partiya hisoblanadi. Hammasining narxi 1000 dollardan oshdi. Ya'ni Jack M3 mikroavtobusi 19500 dollar. Mana bu. Jack M3. Jack M4 mikroavtobusi 23 ming dollar bo'ldi. Lekin shuni aytaman, 23 ming avvalroq sotilgan. Boshida 23 ming sotilgan. Boshida 23 ming sotilgan. Keyin birar narx tushganda 22 mingga tushdi. Shunaqa. 22 mingga tushib yana 23 mingga chiqdi. Shunaqa. 1000 dollar ko'tardi. Yana mashinalar qanaqasi bor? Mana bu yoqdan Jack Sunray'imizda bor. Katta 21 kishilik. Uni ham narxi sal oshdi. Bu benzinlik varianti 30 ming dollar sotilgan. Hozirgi paytda bu 31 ming dollar turadi. 31 ming dollar. Shunaqa. Bo'lib qoldi narxlar. Endi Xitoyda o'zida ham narxlar oshgani hisobiga. Xitoyda o'zida ham ozgina narx oshdi birinchidan. Ikkinchidan ligota yopildi. Ligota yopildi. O'zi nima foyda qilib berardi biz uchun? Qarang. Nima foydasi bor edi? Xo'p, ligota mashinalarni mana shu Jack M4, M3, mana shu Sunray'larga biz rastamoshka emas, faqatgina NDS hamda bir ikkita soliq to'lardik. Ya'ni bojxona boji to'lanmasdi. Bojxona boji degan narsasi yo'q edi. Yo'q edi. Endi esa bu mashinalarni har birta o'sha dvigatelni kubiga qarab, o'sha hozirgi kunlarda yangi agar ligotasi yo'q mashina olib keladigan bo'lsangiz, pashti birga birga qoladi. Ya'ni 75% mashinaning tan narxiga qo'shiladi. Mana shunaqa rastamoshka bo'ladi. Agar M3 ni ozgina hisoblab shunaqa narx chiqaradigan bo'lsak, hozirgi kunda rastamoshka qilib olib chiqsak, buni tamojniydan biz yangisini olib kelib, bu taxminan 25 ming, 26 ming dollarga sotiladi. Hozirgi kundagi agar o'sha qonun bilan hisoblansa. Shunaqa, hozirgi qonun bilan hisoblansa, bojxona bojlari to'lanib 25 ming, 26 ming kamida bu mashinaning narxi bo'ladi. M4larimiz esa narxlari albatta bularniki 30 mingga yaqinlashib qoladi. Jack Sunray'imiz bo'lsa, uni gapirib ham o'tirish kerak emas, hech kim olmay qoladi, chunki narxi 45 mingdan yuqoriga chiqib ketadi. Shuning uchun do'stlar, hozir olib qoladigan joyi mabodo pul ko'chirish yo'li bilan bo'lsa ham bo'ladi sizlarga. Albatta, bizda pul ko'chirish yo'li naqd pul bilan yoki bo'lmasam firmalarga, birjalarga olishadiganlar bor. O'sha davlat qo'mitasi tomonidan birjalarga auksion qilib oladiganlar bo'lsalar, bemalol bizga murojaat qilsinlar. O'sha birjachilar o'zi tushunadi, lot qo'yib beramiz. Hammasini zo'r qilib xohlagan to'lov usulida mashinani olib ketishingiz mumkin. Hozirgi kunda bu mashinadan olib kiryotganlar ham ko'p, lekin aynan rasmiy dilerdan olsangizlar, sizlar yutqazmaysizlar. Har xil ligotalar bor, ya'ni pul ko'chirish boshqa hammasidan bemalol yo'llari bor. Shunaqa. Yana bu yerda keyin garantiyali bo'ladi. Albatta, bizda rasmiy garantiya bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan, bizda rasmiy diler bo'lganimiz uchun zavodni o'zidanoq biz o'zini original zapchaslarini olib kelamiz. Demak, China Motors'ta zapchas muammosi yo'q. Yo'q, zapchas muammosi umuman yo'q. Bu mashinalarga hozirda bizda zapchaslardan tashqari yana bir ikkita endi ko'pchilik mashina olgandan keyin u mashinaga nima deydi, e'tibor qaratgisi keladi. Ularga masalan poliklar, chexollar, mana shunaqa narsalarimiz ham bor. Uni ham albatta sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Chexol, poliklar ham qilib berilyapti shu yerda o'zida. Bor, shunaqa. Shu yerda o'zida qilib beriladi. Chexolni aytganimizdek, mana tayyor chexollari bor. Jack M3 ga, M4 ga ham bormi? M4 ga. Aziz aka, M4 ga chexol bormi? M4 ga. Bor. M3 ga, M4 ga ham bor. Mana shunda ko'rinishda chexollarni China Motors o'zidan xarid qilib ketsangizlar bo'ladi. Polni hammasi denasiga mana shu mashinaga chexollarimiz. Uni 2-3 xili bor. Narxi o'sha sifatiga qarab, materialga qarab o'zgaradi. Telefon xulosasi. Mana zapchastlar masalasi bo'yicha ham azaga zapchastlar ham bor. Zapchastlarni ham ko'rsatib o'taman. Bamperlar nimaniki bu bamper? Bu
M3'ni bamferi, M3'ni bamferi, yo'da M3 M4larni poliklari bor. Evakuator poliklari ham bor. Shunaqa. Tayyor. Poliklarimiz ham bor. Chexollar mana. Mana shunaqa ranglari ham bor. Redline'lar. Unaqa chexollar bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa har xili bor. Bu yoqqa ichkari. Poliklar ham har xili bor. İçkereye girseniz bir oda vazduşlu filtreleri var. Vazduşlu filtreler. Albatta jack'ın uzunluğu hamması bir oda jack'ların uzunluğu. Mesela ben bu M3'ünün kalotkaları var. Ha, tarımızın kalotkaları. Oldu, orka kalotka. Bu şey, Grand 300'ün alıştırış gerekiyor. Hemen narsası topla. Şunaka, hemen narsası var. Brezgavi, filtre, masla filtre, vazduşlu filtre, salon filtreleri hem var. Salon filtreleri hem var. Salon filtreleri hem var. Bir oda faraları hem var. Fara. İş kılıp hemen narsasını biz. İlacı borcu, optik koyalımız. İki tane, M3 dözde iki tane biliyordum. Şuna abi. Bana bunu mu filtre edin? Moy. Sanraydı ki. Moy filtre, fara. Hamısı neydi? Nikilleri. Baka oyları nasıl yan bu? Baka oyları mı? Baka oyları sınıf olsa. Sanraydı faraları yan bu arayken. Orka stopları. Köp narsa var ya orası. Ha, xudo xolasa shu zubchat remenlari kecha. Zubchat remenlari ham bor. Hammasi. Labo oyna oynalari ham bormi? Bako oynalari. Sanraydi kim deyman bu ana. Bako oynalari. Kimga qiziq bo'lsa, hojat qilasizlar. Hafta zapchas bo'yicha mana shu akamizga telefon qilasiz, nomerlarini pastga yozib qo'yaman aziz akamiz. Hojat qilaverasizlar. Yetkazib beramizmi bekasiga? Yetkazib berishga ham harakat qilamiz albatta telefonlashib bu yoqlar. Ulardan telefon so'rab qo'yishsa tushunadi. Hozir ularni ham ichkariga kirib ko'rsatamiz. Buna sizlarga tayyorlar bor. Ana shular hammasi nalichimi? Hammasi nalichi. Ulgurib qoling. Oxirgi partiyasi bu. Ko'rganingizdek oldingidek sig'may ketayotgan joyi yo'q. Azgina mana joylar ham ochildi. Mana avtosalonni oldi va shu yopilib ketgandi. Sekin-sekin mashinalar kamayib bormoqda. Oxirgi partiyasida mashinani ulgurib qoling olishga. Bizning nomerlarimizga telefon qilib shartnoma olib to'lovlarni amalga oshirib qo'ying. Agar bizadan xohlagan bankdan avtokredit qilib chiqarsangiz bo'ladi. Ya'ni o'rtacha hozir banklar 30% boshlang'ich to'lov so'rashyapti. Siz bankka borib, hamma hujjatlarini tayyorlab, bizdan shartnoma olib borsangiz, ular bizga 100% pulini ko'chirib bergandan keyin bemalol kelib, mashinangizni olib ketishingiz mumkin. Olib ketishingiz mumkin. Xohlagan bankingizdan borib, o'zlaringiz nomlaringizga avtokredit qo'ysangizda bo'ladi. Ikkilamchi bo'lmaydi, birlamchi bo'ladi. Narxlari foizi ham past bo'ladi. Shunaqa. Agar shunaqa variantlarni qidirib yurgan bo'lsangizlar, kelinglar mana. Jack M4 da aytib o'taman. 9 kishilikmi? 9 kishilik ham bor, 11 kishilik ham bor. Narxida farqi bormi yo'qmi? Narxida lekin hech qanaqa farqi yo'q. 9 kishiligi naborot sal qulayroq bo'ladi, chunki D kategoriya talab qilmaydi. Faqat D-da D talab qilmaydi. Oddiy kategoriya, ya'ni B bilan, BC bilan haydab yursangiz bo'ladi. 3 M4 da aytgan bo'lsak, 2 litrli motormidi? 2 litrli motor. 2 litrli motor. Benzin tanlamaydi, yumshoq balonlarda keladi, 16 razmerda. Shunaqa. Shu, hamma navorotlarni aytganman, salonda polni tonirovka urib berasizlar. Xudo xolasa tonirovka urib beramiz, lekin yangi qonunlarimiz bizni O'zbekistonda bizni yanada nima deydi, xursand qilib bormoqda, chunki hattoki mana shu M4larga ham, M3larga ham tonirovka qo'yishni taqiqlab qo'ydi. Yo'q, nima uchun? Chunki endi o'zi asosan minivan degan so'z bo'lardi qonunda. Endi ular shu narsaga o'zgartirish kiritishdi. Balkim biz shu yilda juda ham ko'p 2023da M4, M3lar sotib tonirovka bilan berib yorgandirmiz, bilmadim. Ularga o'zi talab qilinmasdi. Mana B kategoriya bilan yengil mashina hisoblanadi, ularga talab qilinmasdi, lekin shunaqa qonun chiqarishdi. Uje Damaslarga tegishli emas, lekin o'sha 5 kishidan ortiq bo'lgan yo'lovchi sig'diradigan o'ziga shunaqa sal gabariti bormi? Endi to'liq qonunni bilmayman, lekin ish qilib bularga ham shtraf berishyapti. Shtraf berishyapti. Shunaqa. Afsus. Mana shunaqalar ham bu. Bu avtomat korobkasi ekan-a, begistagi? Xo'p. Ha, bu avtomat korobkasi ekan. Bitta ko'rsataylik, agar kaliti bo'lsa. Xo'p, kalitini hozir bo'lmasa olib chiqamiz. Do'stlar, Jack M4 avtomat korobkasi ham bor. Narxi qancha bo'ladi buni? Tak, buni narxi 28 ming dollar edi. Adashmasam, hozir o'sha aytganimdek narx ko'tarilgani uchun 29 ming dollarga ko'tarildi. Menimcha, o'sha aytadiganimdek har doim aytaman. Bugungi holatda narx ozgina o'zgargan bo'lishi mumkin, balkim tushgandir. Shuning uchun bizga telefon qilib, hoziroq mashinaning narxini bilib olib, mashina xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, avtomatni ko'rsatib ketaylik. Bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu mashinalarga chexol Polik, mana shu yerda o'zida bor, China Motors'ta. Pastdagi nomerlarni ko'rsataman. Ko'raverasizlar telefon qilib. Avtomatidan ham bor, xolasi.
Avtomatda 9 kişilik bo'ladi. 9 kişilik? Avtomat faqat 9 kişilik holatda keladi. Uning orqasida o'zini klimat kontrollari bor. Ish qilib, ko'pchilik bilsa kerak, qulayliklari ko'p bu mashinada. Navorati ko'p. Monitori bor, kruz kontroli bor, hamma narsa bor xolosi. Zavodskoy monitor, kruz kontrol. Gaz qo'yib berish bormi sizlarda? Albatta. Bizni gaz servislarimiz bor. Xohlasalar metan, xohlasalar propan bemalol qo'yib bera olamiz. O'zlaringizda bor, agar o'zlarimizda bor, agar bizdan qo'ysa, yo'q, garantiyasi kuymaydi. Mashinaga ham, metaningizga ham, o'sha propaningizga ham sizga garantiya bo'ladi. Garantiya bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu xizmatlar ham bor. M3larni ko'rsatganmiz. Bitta M3dan ham ochib bersangiz. Xo'p, mana bu yerda bittasini kaliti bor menda. Bu motor ekan. Mana M3. Bu 1.8 motor. Albatta. Bu 1.8 motor. Hammasiga lekin tonirovka bosib qo'yganmiz. Tonirovka qurib qo'yganmiz. Endi juda ishtirof bo'lsa, shilib tashlaysizlar. Qaranglar. Mexanika korobka, monitor, boshqa funksiyalar bor. Rullar elektronli. Orqasida 9 ta mestalik. Oyoqdagi bitta rezin tashlayverasizlar. O'zi pollik linolum bu, zavodskiy. Chexol xizmati kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. China Motors'da. Sotib olsangizda, chexol poligini ham shu yerda o'zidan topasizlar. Hamda bu mashinalarni aytganimdek, hamma zapchaslari bor, uni ham ko'rib o'tasiz. Yana bitta qiziq ma'lumot, Jack M3ga vazduchni filtrdan 2 ta ketar ekan. Ya'ni vazduchni filtr bu mashinaga bitta emas, o'rtacha oddiy mashinalarga o'xshab 2 ta vazduchni filtr solinar ekan. Shunaqa. Vazduchni filtr, masla filtr, hamma narsasi bor aslida. Hamma narsasi bor. Tushunarli. Xullas, China Motors'ga kelsangizlar, mana shu mashinalar o'zini hal ichida. Mana bu yerda ham M3 bor, M4 bor. Jack Sunray. Jack Sunray'dan ham bormi? Jack Sunray'dan xohlasangiz mana shunaqa qop qora rangidan, xohlasangiz oq rangidan qilib beramiz. Hozircha tayyori bor. Tayyori bor, xudo xolasa. Bor. Aloqaga chiqaverasizlar, pastdagi nomerlar telefon qilsangizlar, mabodo biz aytmagan ma'lumotlarni ham olsangizlar bo'ladi. Sizlarga qiziq savollar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. China Motors Toshkent shahrida joylashgan. Mana avtosalon ko'rsatib turman. Toshkent shahar adresimiz. Tak, adresimiz tushuntiraman. Sergeli tumani. To'g'riga siz qarab turgan tarafda Sergeli krugi bor. Krugdan infeksionniy bolnitsa, o'sha Zangiota infeksionniy bolnitsaga toshtirmaga ketadigan yo'l betonka. Betonka. Shundoq benzin zapravka bilan metan zapravkaning o'rtasida. Mana bu yerda oldida benzin zapravka, bundan keyin metan zapravka bor. Mana bu yerda New Darxon City'nin sotuv ofisi ham mavjud. Shunaqa. Shu yerga kelsangizda hamma mashinalar o'zi tashqarida terib qo'yilgan, uzoqdan ko'rinadi. Mana China Motors deb katta qilib yozib qo'yishgan. Kelaverasizlar bemalol. Любой электромобиль, микроавтобуслар rasmiy diller yetkazib berishadi. Menimcha hozircha shu, bekasiga. Shunaqa, hozircha yangiliklardan shu. Telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Bekasiga katta rahmat sizga. Jon, sog' bo'ling. Salomat bo'ling.